Zone X jamiyatidan mistik janrdagi intiqom audio seriali. Eslatib o'tamiz, ushbu audio serial 3D sifat darajasida bo'lib, naushnikda eshitish tavsiya qilinadi. Intiqom, 6-qism. Oh my god. Bahromjon qishloqdan chiqib uyi tomon shosha boshladi. Darvozani ochib, uyiga kirishi bilanoq xotinini chaqirdi. Maftun! Maftuna! Labe Bahromjon aka? Men shaharga borib kelishim kerak. Sen ham xohlasang yur. Balki kech qolib ketishim ham mumkin. Ba'zi ishlarim chiqib qoldi shaharda. Senga ham e'tibor bera olmayapman. Ota-onangni ko'rib qaytarding. Voy, juda ham yaxshi bo'lardi. Ota-onam ham sog'inib ketgandim. Men hozir kiyinib chiqaman, xo'p? Xo'p, tezroq bo'la qol. Xo'p bo'ladi, hozir. Bahromjon xotini Maftunani ota-onasinikiga joylashtirdi. O'zi esa uy sotib olgan odamni qidirishga tushib ketdi. Telefon qilgan edi, raqami o'chirilgan ekan. Keyin o'zi izlashga kirishdi. Tanish birishlaridan surishtirib, oxiri uyni aldab sotgan odamni topdi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Uka, sizmisiz? Yaxshimisiz? Sotilgan uy qaytarib olinmaydi, uka. O'rtada shartnoma tuzilib, uy sizning nomingizga o'tgan. Men pulni qaytarib bermayman. Aka, sizni tushunaman. Xo'p, pul uchun kelganim yo'q. Shunchaki menga o'sha uyning haqiqiy egasi kerak, aka. U uy menga tegishli. Nima gap, uka? Nega bunga qiziqyapsiz? Kimdandir sotib olganmidingiz, aka? Menga uyning haqiqiy egasi kerak. U yerda ancha yillar avval qotillik ro'y bergan. Ba'zi dalillar topildi. Yo'q, Al-Hasar, nimalar deyapsiz? Ha, sotib olganman. Lekin nega sog'lamdan o'tgan? Kimdan sotib olgansiz? Qarindosh urug'larimi? Bordir axir aka. U uyning egasi menga sotishdan avval uyda o'g'li va sobiq kelini yashaganligini aytgan. Oilaviy sharoitimiz og'ir deb sotgan edi. Ko'p o'tmay yurak xurujidan olamdan o'tdi. O'g'lini juda yaxshi taniyman. Shahar chekkasida dang'illagan uy bor. Manzilini yozib bering aka, menga u kishi juda ham zarur. Xo'p, hozir mana bu tashrif qog'ozlari, bozorning orqa tarafida joylashgan zargarlik buyumlari do'koni, shu odamga qarashli. Rahmat aka, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Bahromjon tashrif qog'ozidagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qildi. Go'shakni yoshgina qizaloq ko'tardi. Assalomu alaykum, eshitaman. Va alaykum assalom, singlim. Menga Sobir aka kerak edilar. Ha, dadam birozgina band edilar. Kimligingizni aytsangiz, haliroq qo'ng'iroq qiladilar. Ha, shunaqami? Mayli, singlim. Unda biror soatlarda o'zim qaytib qo'ng'iroq qilaman. Ha, aytgancha, uy manzilingiz qayerda? Sobir akaning yoniga o'zim borsam degandim. Aka, uy emas. Ma'rifat ko'chasida joylashgan 6-uy. Rahmat. Uydagilaringizga salom aytib qo'ying. Xo'p, mayli, xayr amaki. Shu kun Maftuna ota-onasinikida qoladigan bo'ldi. Bahromjon esa tog'dagi uyga yolg'iz o'zi ketdi. Tun yarimiga yetganda yana darvoza taqilladi. Bahromjon endi qo'rqmadi. Xuddi qadrdon insonini qarshilab olishga shoshgandek borib darvozani ochdi. Marhum erkakning ruhi qo'shni. Sizni har kuni bezovta qildik. Bizni kechiring. Qasos bizni o'z tomiga tortmoqda. Bizga shunday azoblarni ravo ko'rganligi uchun qotillar ham jazo olishlari kerak. Men ularni topishga harakat qilaman. Va'da beraman. Ertaga ular shu yerda bo'lishadi. Hammasi uchun javob berishadi sizlarga. Erkak arvohi zum o'tmay ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bahromjon uyga kirib, o'rniga yotdi. Ertaga qanday qilib bo'lsa ham qotillarni bu yerga olib kelish haqida o'yladi va oxiri uxlab qoldi.
Erta tongda kecha go'shak orqali Sobirning qizi aytgan manzilga bordi. Uy darvozasini taqillatdi. Uy eshigini qora ko'zoynak taqib olgan yoshi 45 lar atrofida erkak ochdi. Salom, kim kerak? Assalomu alaykum. Siz Sobir akamisiz? Ha, menman, kering. Mening ismim Bahromjon. Sizga zarur gapim bor edi. Qanaqa gap ekan? Qani uyga kiringchi, marhamat. Kelavering. Mana bu yerga o'tiring. Xo'sh, gapni nimadan boshlasam ekan, bilasizmi? Siz bir necha yil avval yashagan tog'dagi uyga ko'chib borgan edim. Sobir aka Bahromjonning gaplarini eshitishi bilanoq rangi dokadek oqarib ketdi. Bahromjon buni sezdi-yu, ammo gapirishda davom etdi. O'sha sizning uyingizni buzmoqchi edik. Kecha biroz hovlini kezib yurgandim. Hovli chetida bir hujra bor ekan. Kirdim. Keyin hujrada bir gilam osilgan ekan. Shu desangiz, gilamni olgan edim. Kichkina kavak bor ekan. O'sha kavakda biroz miqdordagi qimmatbaho buyumlar ham bor ekan. Ha, nima? Qimmatbaho buyumlar? Aynan qanaqasiz ularni ko'rdingizmi? Bahromjon yo'li bo'yi o'ylab kelgan rejasini asta-sekin ish berayotganidan, nishonni to'g'ri va aniq olganidan boshi osmonga yetdi va so'zlashda davom etdi. Ha, aka. Men chiroq tutib ko'rdim. Qanaqadir yoqutmi, brilliantmi, qimmatbaho toshlar, keyin tillo buyumlar bor edi. Siz haqingizda avval eshitgandim. Zargarlik buyumlarini oldi-sotdisi bilan shug'ullanar ekansiz. Balki sizni buyumlaringiz qolib ketgandir deb yoningizga o'zim kelaverdim, aka. Birovni haqqini yeydigan inson emasman. Shunga ikki oyog'imni qo'limga olib keldim. Bahromjonning gaplarini eshitgan Sobir aka xiyol gavdasini ko'tarib, "Ha, meniki edi. Bir vaqtlar o'sha yerga qo'ygan edim. Erta indin borib olib kelmoqchi edim o'zim ham. Kelib ovora bo'libsiz. Lekin rahmat. Sizdan boshqasi bo'lsa, balki o'zim holiga aylantirib yuborgan bo'larmidi. Xo'sh, ha, aytganday, bu haqida hech kimga aytmadingizmi?" "Yo'q. Hech kimga aytmadim, aka." "Ha, yaxshi aka. Qani yo'l boshlang. Bora qaraylik unda." "Shoshmang. Shoshmang aka, hozir emas." "Iya, bu nima deganingiz aka? Omonatim olishim kerak." "Aka, omonat sizniki. Albatta olasiz. Lekin bir tarafini ham o'ylang. U boyliklar sizniki ekanligiga birorta guvoh bormi?" "Bu nima deganingiz? Uka, meniki deb turibman-ku. Meni uyimdan chiqqan u boyliklar." "U uy sizniki edi. Hozir meni nomimda. Kunduz emas, kechqurun borsangiz yaxshi bo'larmidi, aka. Har holda qishloq joy, o'zingiz yaxshi bilasiz. 2-3 ta odam yig'ilsa, nima bo'lyapti ekan deb kelishadi. Kelishgani mayli-ku, ya. U uy hozir meniki. Uydan chiqqan boyliklarga esa boshqa birov egalik qilish uchun talabgor bo'lib qolishi mumkin." "Ha, bu gapingizda jon bor, aka. Unda kechki soat 8:00 5-6 ta yigitlar bilan o'sha yerda bo'lamiz." "Yo'q, aka. 8 juda erta. Qishloq ahli hali uxlamagan bo'ladi. Yana yigitlar deyapsiz. Yigitlarni nima qilasiz? Mana men sizga yordam beraman. Birorta ayol kishini olsangiz, har holda ular chaqqon va ozg'in bo'lishadi. Ichkariga tushib bemalol boyliklarni olib chiqishi mumkin. Bir ayolni o'zingiz bilan olib boring. Men sizga yordam beraman." "Ha, kelishdik unda. Ukam mashina bilan kechki tomon quyosh botar chog'da yo'lga otlanamiz unda." "Xo'p, aka. Kutaman." "Mayli, Bahrom ukam, yaxshi boring. Hozir men biroz ishlarim bor edi." "Xo'p, aka, kechqurun ko'rishguncha." Bahromjon uydan chiqib ketar ekan, biroz yuzi yorishdi. "Nishonga urdim," dedi ichida. Shunda biroz sergak tortdi. Chunki uydan Sobir akaning jahldor ovozi jaranglay boshladi. Derazaga yaqin bordi va quloq sola boshladi. Yo'qlar o'yi. Oylar desa o'rdi. Duvacha, o'cha ovozingda.
Men qayerdan bilaman otangni? Dada, aytdik, ayol qayerdalar? Sizda boshqa hech kim bilmaydi. Ayolni topib bering, dadajon. Iltimos, dada. Men bilmayman dedim senga, bobomni. Yo'qol, yo'qol, yo'shamay kelaman. Ayol, dada. Bahromjonning eti junchikib, qo'li musht bo'lib tugildi. Bahromjon sekin uyiga qaytar ekan, quyosh botayotganini ko'rib shoshildi. Toqqa qaytib borganida quyosh yer yuzini tark etgan. Shafaq sekin qoraya boshlagan edi. Uyiga kirdi. Hovliga o'tib, hujraning devorini teshish uchun asbob uskunalarini oldi-yu, Sobirjonga taraflab bergan hujraning eshigini ochdi. Ichkariga kirdi va chiroqni yoqdi-yu, hayratdan dong qotdi. Hujraning devorida chindan ham bir gilam osiliq turar edi. Yo Al-Hazar, men shunchaki xayolimdagilarni aytib bergandim. Hujrada chindan gilam bor ekan-u. Qani, gilamni biroz surib, devorni ozgina teshib qo'yaylik. Chindan ham devorda ozg'irroq odam bemalol sig'adigan darajada tuynuk bor ekan-u. Qiziq, ichkarisida nima bor ekan-a? Yo Rabbim, bu ne sinoat? Yo Rab, bu qanday sir? Bular chindan Sobirnikimi yoki mening xayolimdagilar chinga aylandimi? Nima bu? Darvozaning taqillashi Bahromjonni cho'chitib yubordi. Rollarda Imran, Asilzoda Alimova, Anzor, Yosun, Kamina Jammuzi hamda Zone X jamoasi. Montaj ustasi DJ Only. Muallif Zone X jamiyati. Zone X. Asl haqiqat, asl jamiyat.